Хорош, Yodgor Mirhakimovich. Sizga shunaqa murojaat qilishlariga o'rgangan ekansiz. Meni qanchaga kesishmoqchi? Qancha vaqt o'tirishim mumkin? To'g'risini ayting faqat. 5 yilmi, 10 yilmi qancha o'tirishim mumkin? Hurmatli gumonlanuvchi, gaplarimni yaxshilab eshiting. Men sizga kotibingiz emasman. Pichinglaringizga indamay turadigan. Kechagi kunni qanday o'tkazganingiz bugungi kunda aks etadi. Bugunning aksini esa ertaga ko'rasiz. Shunaqa ekan, bu yerda savolni men beraman. Javobni esa siz berasiz. Javobingiz sudda yordam berishi mumkin, agar to'g'ri gapirsangiz. Bo'lmasa, aksincha. Menga qara. Men bilaman-ku. Javoblari sudda hech narsani hal qilmaydi. Bir deganda meni bu yerga tiqib qo'ygan ifloslar. Qaytib chiqmasligimni hamma chorasini ko'rishgan. Oxiri baribir yolg'iz aybdor o'zim bo'laman. Sizga hech tushunmayapman. Siz bu turishda hamma aybni bo'yningizga olmoqchimisiz? Hech qachon. Men aybdor emasman. Buni hech qachon tan olish niyatim yo'q. Kimdir menga choqqasgan. O'rmonda arslonlar bo'lmasa shoqollar toj kiyadi. Bilaman, senlarga farqi yo'q. Qamaydigan odam bo'lsa bo'ldi. Menga ovozingizni ko'tarmasdan gapiring. Har bir gapingizni o'ylab gapiring. Bilishdan ko'ra tushunish bor. Nima bo'lgandan emas. Qanday bo'lgandan kelib chiqib, xulosa chiqaramiz. Endi tushungan bo'lsangiz, hurmatli gumonlanuvchi, har bitta savolimga javob bering. Ism sharifingiz? Yodgor Mirabdullayev. Oilangiz? Oila a'zolaringiz? Onam va xotinim. Va tug'ilajak farzandim bor. Tushunarli. Yodgor bugun ishga borar ekanmi, o'zi kelin? Ha, hozir chiqyaptilar. Voy, doim ish vaqtiga taqab chiqadi. Keyin choyini ham icholmasdan ketadi bolam bechora. Ishxonalarda choy ichadilar. Xavotir olmay, oyijon. Ey, yonimda birpas o'tirsa deyman-da. Kechasi kech qaytadi. Ertalab shoshib ketadi. Ha, umr bir pasda o'tib ketyapti-yu shunaqa qilib. Hoy, Yodgor. Baqirurmasiz choyi, nima bo'lyapti? Hech gap yo'q. Choy ichib ketgin deyman-da, bolam. Ichmayman choy. Ertalabdan baqirasiz, asablarim buzilyapti. Ay, qo'y. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi, qo'y? Nima bo'ldim? Darrov muzdek suvga tuting, qizim. Ay. Voy. Ay. Aynan kuygan barmog'imni ushladingiz. Men hozir dori qutini olib chiqaman. Yo, oyi, nariga qo'ting. Nariga qo'ting. O'ting mana bu yoqqa. Kasalxonaga olib borish kerak. Dori quti nima bo'ladi? Yur bu yoqqa. Yur. Biz
Bismillahirrahmanirrahim. Namunca komursan bolam. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yo'q-ya. Ertaga juda ham katta bir tender bo'lyapti. Menda bo'lsa, yo'l kerakam pulim yo'q. Mana shu ahvolda yashab turib pulim yo'q desam, kim ishonadi menga? Oxirgi paytda umuman ishlarim faqat orqaga ketyapti. Voy bola jonim, siqilmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men hozir. Xo'p. Hamma narsaga pul kerak baribir. Bola jonim, mana bu pulni-chi? Men nafaqamdan yig'ib qo'ygan edim. Shu pulni ishlata qo'ygin bola. Siqilib yurmagin jon bola. Ol, ishlat shu pulni. Ey rahmat oya. Zo'ru. Hammasi menga mi shuni? Ishlata qo bola. Yaxshi ham siz borsiz oyijon. Mayli, siqilma bola, ishlata qo. Sog' bo'ling oya. Voy voy voy. Voy. Voy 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 bola. Voy. Nima bo'ldi oya? Kuydirib oldim qozonga tekkizib. Voy. Ehtiyot qilmaysizmi? Ko'zga qarash kerak oya. Voy. Men tez borib ishlarimni bitirib kelay. Ha. Kech bo'lmasin. Mayli. Ertaga tenderda bir ikkita rejalarim bor. Ha. O'zingizga qarab o'tiring oya. U bir yordam kerak bo'lsa, mana qo'shnimizni bolalarini chaqirsangiz, yordam beradi. Men ketdim. Ehtiyot bo'ling. Xo'p. Yemayin qarlaringni. Sizlar qachon tayyor bo'lasizlar? Qancha imkoniyat beryapman? Soqqasiz soqqasini beryapman. Nima qilish kerak sizlarga? Endi aka, bu oson narsa emas. Bu odam, qidiruv yurgan odam. O'zbekistonga kelishi muammo bo'lyapti. Nima qilyapsan? Gaplash. Xarajatini ber, hal qil shuni. Tezroq kelsin. Kelishi bilan ishni hal qilib suramiz. Sen o'zing suraver. Meni hali betta qiladigan ishlarim ko'p. Yuragingizga qoyilman aka. Mana shunaqa katta kompaniyani boshqarib, shunaqangi katta rejalar tuzib, amalga oshganda chetga qochish o'rniga yana nimalarni reja qilyapsiz aka? Bir haqiqatni bilib ol. Bizada hech qachon yana bitta bugun bo'lmaydi. Soqqani qilib qolish kerak. Men bu kompaniyani boshqarish uchun keldim. İtti keyingi oyoq bo'lib yurish uchun emas. Tushundingmi? Yodgorchi? Yodgormi? Yodgor menga raqib emas. Mani hali unga atab qo'ygan zo'r sovg'am bor. Tushunmadim aka. Og'ayni. Bu hayotda yo'lchi bo'l, yovchi. Lekin hech qachon o'ljani o'lchiga olib beradigan ko'ppey bo'lmagin. Yodgor kompaniya ochdi. Sponsorlar topdi, oyoqqa turg'izdi, yurg'izdi. Kattalashib ketdi. Boshini oxirini topolmayapti. Unga yordam berib olishimiz kerak. Tushundingmi? Menga qaragin, xullas kelon. Ana shu tezroq hal qilish kerak. Tushundingmi? Menga chutini berib tur. Aloqada bo'l. Bo'ldi. Xabarni bergin. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke bolam. Nima o'qiyat? Moshxo'rda. Moshxo'rda? Bilmaysanmi? Yemayman moshxo'rda. Men ko'chada ovqatlanib kelaman.
Men chi? Men bormaymanmi? Agar boradigan bo'lsang, tez kiyimlaringni kiyganda tezroq chiqqin, qornim och meni. Xo'p, hozir. Bo'ldi. Shu mahalda uyda o'tirib ovqatlansanglar bo'lardi. Moshxo'rda yoqmasa boshqa ovqat qovarardik. Oyi, bahonada bir aylanib kelamiz. Oxirgi paytlarda o'yin kulgiga berilib, ishing ham esingdan chiqib qolyapti, bola. Yurishlaring, o'yin kulgiga borishlaring ko'payib ketyapti, bola. Ishing ham esingdan chiqib qolyapti. Oldingidek ishlamayapsan, bola. Bir borasan, bir bormaysan. Men hamma ishimni qilib bo'lganman, tushundingizmi? Endi xohlasam dam olaman, xohlasam ishlayman. Meni sharoitimdagi bolalar chet ellarda dam olib yuribdi, bir yillab. Boraman bitta restoranga, ovqatlanib kelaman. Menga aql o'rgatmang. Qadringizni bilib, jimgina o'tiring. Tushundingizmi? Ishxonangga ham vaqtida bormay qo'yding. Obbo. Yo'g'imda bolalar bor, qarab turadi. Siz aralashmang. Tushunmaysiz. O'sha Jafar o'rtog'ingchi menga hech ham yoqmaydi. Ko'zi qandaydir olma kesak terib turadi. Yaxshi bola emas u bola. Bo'ldi, endi o'tib ketdi hammasi. Bo'ldi-da. Siz aytganingizni qilib 20 ta bolani ishdan bo'shatib yuborganman. Hozir pushaymon yeyman lekin. Men Jafarga ishonaman. Ishonaman, oya zo'r ishlaydi. Oyi, qachongacha? Oyi, hozir u bu narsa deb qo'yaman. O'zimni bosib turibman. Bo'ldi-da. Bo'lam. Menga qarang. Butunlay o'tqizib yubordingiz. Men senga yomonlik tilamayman. Mana shu yeringa keldi. Bo'ldi. Agar mana shunaqa qilaversangiz, men alohida yashashga majbur bo'laman, tushundingizmi? Men tarbiyalaydigan yoshdaman. Tarbiyalanadigan yoshda emasman, tushundingizmi? Bo'lam. Meni ovozimni ko'tarishga majbur qilmang. Hurmatingizni bilib, jimgina o'tiring. Men juda yaxshi bilaman nima qilish kerak, nima qilish kerak emasligini. Menga kerak emas. Aql o'rgatadigan odam. Mana bu kallam joyida, tushundingizmi? Yodgor aka. Oyjonni bekor birga olib ketmayapmizda. Ovqatam hali siz bermagandim. Qornilari ham ochiydi. Nima? Oyim yosh bolamidi? Ovqatini o'zi suza olmaydi. Yana boshladingmi? Bo'ldi qil. Kerak bo'lsa, o'zlari suzib oladilar. Aytamanda. Bo'ldi. Borasanmi yo'qmi? Sen qolur. Men o'zim borib yeb keraman. Yo'q, boraman. Ketdik. Hammasini tayyor qilib qo'ydim, o'rtoq. Mehmonlar kelishiga hammasi tayyor. San'atkorlar ham yo'lda, kelib qolishadi hozir. Chiroyli qilib qo'ydi, zo'r. Xudo xolisa, mehmonlar kelishiga hamma narsa tayyor. San'atkorlar turibdi, joylashishadi. Chiroyli bo'ladi, muammo yo'q. Yaxshi, Jafar. Gap yo'q senga. Qara. 1.5 soat vaqt bor ekan. Men borib kiyinib kelgunimcha sen qarab turgin. Mabodo agar 5-10 daqiqa kechiksam, o'zing kutib olib, joylashtirib turaverasan. Ko'ning to'q qil, mana shu yerda. Yaxshi. Faqat sendan iltimos. Men shunda borib soqol poqolimni olib, to'g'rilab kelgunimcha, sen
Latifaga tushuntirgunda, investorlarni o'zim kutib olaman degin. Bo'ldi, yetib kelasan-ku? Ha, o'zing 5-10 minut ular bilan gaplashib, kutib olib, gaplashib tursang, men o'zim yetib kelaman. Sal ko'yingni xotirjam qilib borib, ishingni bitirib ko'r. Bo'sku o'zim tushuntirib qo'yaman. Rahmat, boringa shukr. Xudo xolisa hali yoramiz o'rta. Zo'r bo'ladi. Men tez kelaman. Bo'ldi. Ko'yingni xotirjam qo'r. Hali ko'rasan yo'dik. Azgina qoldi. Oyjon, nima bo'ldi sizga? Belim og'rib ketyapti, chidolmayapman. Yuring ichkariga kira qoling, biroz yotib dam olardingiz. Yo'q, bolam, yotsam battar og'riyapti. Hech bo'lmasa, o'tiring oyjon. Men tez yordam chaqiraman hozir. Mayli, bolam, chaqira qoling doktor. Alo, assalomu alaykum. Tez yordammi bu? Ha. Tezroq kelsin. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Hal qilamiz, bo'ldi. Bo'z yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Xudoga shukr. Mana chiroyli hammasi taxt qilib qo'ydik. San'atkorlar ham kelishdi. Hamma narsa tayyor. Juda yaxshi. Sizni kutotdik faqat. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q. Mana siz keldingiz, hammasi zo'r bo'ladi albatta. Unda. Albatta. Hammasi yaxshi. A'lo darajada bo'ladi. Yodgor qani? Bilmayman, qanaqadir ishim bor dedi, ketdi. Bir ayol kishi bilan ketdi lekin. Qarasam, ko'zim tushib qoldi. Tushunmadim. Ayol kishi bilan? Bilmayman endi, oynadan ko'zim tushib qoldi. Zarur ishim bor deb ketdimi? Ha, zarur ishim bor deb ketdi. Captiva'da bir ayol kishi olib ketdi. Ayol kishi bilan zarur ishi bor ekan. Shartnomani kim qiladi? Tushunmadim. Investorlar bilan gaplashish kerak, shunchalik yuzaki qarayaptimi bu ishga? San o'zing borsan, unisiga latifaga shotda bo'ladilar dedi. Bu shotda bo'ladilar dedi. O'shanga siz shotda bo'lishingizni eshitib, xotirjam qovurdim men ham. Tushunmadim. Qanaqadir sal o'zgarib qolgan deymi? Menga ham shunaqa tuyulyapti latifaka. Ko'nglingizga kelmasin o'ka, hazilakam pul tikmayapsiz. Siz ham okamsiz, u ham o'rtog'im. Orada men yomonlab qanaqadir yomon ko'rinib qolmay deyman-da sizga yomonlayotgan, sizni unga nisbatan zaharlayotgandek tuyulib qolmay. Bor narsani gapirish kerak. Ish bu ish, oshna og'aynichilik o'zini yo'lida. Lekin haqiqatan ham oxirgi payt menga ham qadam olishlari yoqmayapti. Bo'z. Gapirsam quloq solmaydi. Aql o'rgatma deydi, jerk beradi. Endi baribir boshliq degan nomi bor. Men o'rtoq bo'lganimiz bilan boshliq. O'shanga hozir ham qancha tushuntirdim. Latifakam jahllari chiqadi dedim. Ishim zaril deb ketdi. Ko'rmaysizmi endi? Nima deysiz? Faqat iltimos latifaga o'rtada qolsin bu gaplar. Shu gap shu yerda qolsin. Men sizga hech kimni unaqa yomon ko'rsatish niyatim yo'q. Bir-biriga shunchaki siz ham hazil ekan kuch ishlatmayapsiz, pul ishlatmayapsiz. Ish to'xtab qolmasin, kompaniya rivojlansin deyman. Tushunyapsizmi? Bankrot bo'lib qolmaylik. Shuncha umr, shuncha mehnat ketdi. Yuzimiz yorug' bo'lsin. O'ylagan amallarimiz, rejalarimizni amalga oshiraylik deyman-da. Yodgorni sal kuzatish kerak menimcha. Yaxshi, investorlarni kutib olaylik, bufferga gaplashamiz. Xo'p bo'ladi, bo'z. Xo'p. Ha, yodik. Uchasan. Azgina qoldi. Qo'rqitib yubordingiz, oyjon. Yosh o'tgan sari shunaqa bo'larkan, qizim. Baribir ham o'zingizni ehtiyot qiling. Biror ish bo'lsa, mana menga ayting. O'zimmi mehribon kelinim, o'zim o'rgilay. Rahmat, jonim bolam. Voy, ana Yodgor akam keldilar. Assalomu alaykum.
Vallahi mesela. Ay. Kim bolam? Yaxshi keldingmi bolam? Malika, ertaga birga shahar aylanamiz. Ertaga bir kun o'zimga o'zimdan ber. Ancha bo'ldi bir xiyobonlarni aylanib kelaylik. Qachon qarasa konsert, restoran. Hejonga tegdi hammasi. Bir xiyobon aylanaylik, xo'pmi? Kelishdingmi? Buncha yaxshi. Velosiped ham uchamiz-a? Ha, borgandan keyin hammasi bo'ladi. Bo'pti, unda men hozir choy damlab kelaman. Mayli, bo'la. O'g'lim, shu bo'yi doktor kelgandi. Shu belim og'rig'i tutib qolsa bo'ladimi? Oyi. Nimaga har doim shunaqa? Kayfiyatim yaxshi paytda siz kasal bo'lishni o'rganib oldingizmi? Siz tengi ayollar. To'yma-to'y, gapma-gap shuni qilib kun bo'yi chopib-chopib yurishibdi. Hech qaysi voy belim deb dodlamaydi. Yoki siz ataylab kasal bo'lyapsizmi? Yoki o'zingizni kasallikka savolyapsizmi deyman-da? Endi Alloh har kimga har qanday dard berar ekan bo'lam. Yolg'iz boshim bilan ishladim. Seni katta qilish uchun, boqish uchun. Agar boshimda erim bo'lganida shu dard ham bo'lmasmidi? O'z bolamdan dashnom eshitib o'tirmasmidim? Ana. Yig'lashga yana bahona topildi. Endi yig'lang, o'tirib olib. Oyi. Hammasi qiqillog'imga keldi. Biror gapingiz bo'lsa gapiring. Yoki bunaqa har kun kayfiyatimni buzadigan odatingizni yig'ishtiring. Tushundingizmi? Har uch kunda 5 marta kasal bo'ladigan bo'lsiz. Tushunmayman sizga nima qilish kerak. Men ketdim. Shunaqa. Qalay, yoqdimi senga? Maza qildi-ku. Ay. Voy oyjon, keling o'zim qilaman. Siz avora bo'ling, kiyimingizni alishtirib chiqing. Ichkariga kir. Men o'zim yuvaman, chiqib davom ettirasiz, qizim. Kiravering. Oyi, men shu yerdaman. Xo'p, bo'lam, o'tira qol. Voy bo, bu dorilarning ro'yxatimi? Ha, dorilarning ro'yxati. Kecha doktor yozib ketgan edi bola. Muolaja olmasam bo'lmasa ekan. Men tushunmadim. Siz nima, mana shu muttaham doktorlarning gapiga ishonib o'tiribsizmi? Bu doktorlarga qo'yib bersa, dorixonadagi hamma dorilarni oldiradi. Voy. Oyi, shunaqa ham uzun ro'yxat bo'ladimi? Bilmasam bolam. Xullas kecha ukol qilib shu dorilarni yozib berib ketishdi. Axir ular ham necha yil o'qigan, bir narsani bilardirki yozib berib ketishdi.
Sen xavotir olma bolam, pensiyamdan olaman hammasini. Siqilmagin jonim bolam. Oyi, nima shunchalik soddamisiz? Yoki nima? Menga o'qitmoqchi bo'lyapsizmi? Bu dorilar necha pul turishini bilasizmi? 5-6 ta pensiyangiz ham yetmaydi bu dorilarga. Bolam, siqilmagin endi. Nima? Menga qarang. Beni pul zavodim bormi? Bolam, unaqa demagin. Mehmon mehmon yurasiz, u yoqqa borasiz, bu yoqqa kelasiz. Kuningiz mana shu bilan o'tadi. Unaqada bu dorilarning foydasi bo'lmaydi, oyi. Bolam. O'zi yaqinda chiqdingiz shifoxonadan. Doktor nima degandi? Bolam. Damingizni oling. Hech bo'lmasa 3 oy uydan chiqmang degandi. 3 kundan keyin chiqib ketdingiz ko'chaga. Kechgacha yurasiz aylanib. Siqilmagin bo'lam. Endi mana bu dorilarga balo bormi? Shuncha xarajat. Siz faqat yig'lashni bilasiz, tushundingizmi? Bolam. Siz undan ko'ra uyda ko'proq o'tirishni o'rganing. Mayli, bolam. Ko'chama-ko'cha gapma-gap yurishni yig'ishtiring. Bitta gapda 4 xil 5 xil ovqat yeysiz. Unaqada bu dorilarning foydasi bo'ladimi? Bo'ldi deyendi oyi. Unaqada tasavvur qilyapsizmi qancha pul ketadi? Hali bularni foydasi bo'ladimi, bo'lmaydimi? Uni xudo biladi. Bo'lam. Oyi. Yig'ishtiring yig'isig'ini. Men ishonmayman o'sha vrachlaringizga. Tushundingizmi? Siqilma bo'lam. Men charchaganman. Nima ataylab qo'yib qo'ydingizmi mana shu varoqni? Kayfiyati buzilsin deb. Vrach aytgan faqat dorilarni emas, boshqa narsalarni ham qilib turish kerak. Oyjon, hali ham shu yerdamisiz? Negadir hech uyqum kelmayapti, qizim. O'g'lingizga aytdingizmi? Muolaja olishingiz kerak, oyjon, tezroq. Keyinroq olarman shu muolajani. Yaxshiman-ku hozirancha, qizim. Yo'q, oyjon. Hozir o'zim kirib aytaman. Ertaga olib kelib beradilar. Yo'q, qizim, qo'ying. Dam olsin, bezovta qilmang bolammi. Ertalab vohli ishga boradi. Agar uyquga to'ymasa asabiylashib ishda charchaydi bolam. Aytmang. Ertaga ishga bormaydilar oyijon. Nega? O'rtoqlari bilan bir haftaga toqqa ketadilar. Bir haftaga? Shuncha payt ishxonasida kim qoladi o'rniga? Jafar o'rtoqlari bor-u? O'sha o'rnilariga qolarkan. O'zi doim ishxonada o'rnilariga Jafar aka qoladilar-ku. O'zlari esa ko'pincha safarda bo'ladilar.
o'sha Jafar degan o'sha o'rtog'chi menga hech ham yoqmaydi de. O'zi qanaqadir ich qoramı bilmadim, ko'zi doim olazarak. Hech yoqtirmayman shu bolani. O'rtog'im deb shu bolaga nuqul ishongani ishongani. Mayli. İş qilib oxiri bahayr bo'lsin de. Mayli oyijon, men endi yota qolay. Siz ham vaqtliroq kirib dam oling. Mayli qizim, dam oling. Men ham hozir yotaman. Yaxshi yotib turing. Yaxshi dam oling. Qani? Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ketyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyjon, menga bering. Bu yoqqa o't. Bu yoqqa o't. Kelin joydami seni? Vaqtimiz yo'q hozir. Oyi. Ha, bola. Aşı jiyalarni bittasiga aytsangiz bo'ladi-yu, bitta o'zingiz ko'tarib yurishingiz qaray. Mayli, bolam. Biz ketyapmiz, bo'pti. Bora beringlar. Yo'q, qo'yga, oyjon ham olib ketaylik. Ya, ustlardagi kiyimlariga qarab qanaqa qilib boradi u yerga. O'sha oyim boradigan joymi o'sha yer? O'tir qana mashinaga ko'p gapirma, o'tir bo'l. Xo'p. Voy, oyjon, shu yerdamidingiz? Ha, shu yerdami? Nima qilyapsiz, oyjon? Ay, endi chang-chinglarni artyapman-da. Qo'ying, qo'ying, bunaqa ish qilmang, men o'zim qilaman. Ay, qizim-ey. Menchi o'zi o'tirolmayman. Shu ishlab o'rganib qolganman. Oldin ishlardim, hozir nafaqada uyda o'tiribam. Zerikaman, qimillab turmasam bo'lmaydi, qizim. Ay kızım ey. Man şunaqa yoshligimdan ishlab o'rganganman. Yolg'izgina farzandimni katta qilaman deb tinmasdan ishlaganman. Xo'jayinim rahmatli bo'lib ketganlaridan keyin yodgorni boqish uchun ozmuncha ishladimmi? Ko'z tegmasin. Mana bolamning ishlari yurishib hammasi yaxshi bo'lib, mana endi dam oladigan paytimiz keldi. U paytlarda mehnat og'ir edi. Hozirgi kunlarni-ku. Lekin oyjon, oxirgi paytlarda yodgor ekam sizni ko'p xafa qilyaptilar-da. Hey, menchi hech ham xafa bo'lmayman. Dilim og'risa ham unaqa ichimga olib yurmayman. Esimdan chiqarib tashlayman hammasini. Men qilsa ham o'zimni farzandim. Nimanidir agar noto'g'ri qilayotgan bo'lsa, demak shunda meni ham hissam bordir. Qatlidadir xato qilgandirman. O'zim tarbiya berganman-ku axir. Endi farzand degani shunaqa bo'lar ekanda, ona hamma narsani kechiradi.
Baribir ham sizni xafa qilsalar g'alati bo'lamanda. Voy, o'zimni mehribonim. Siz hech ham xijolat bo'lmang. Mehribonim o'zim. Yaxshi ham Xudo menga sizdek kelin berdi. Hamroh bo'ldingiz menga. Rahmat ajon. Iloyim qo'shaqarib shundan beralarni ko'rish nasib qilsin bolajon. Rahmat ajon. Aytganingiz kelsin. O'zim boqib katta qilib beraman. Xudo xohlasa. Mana buni senga oldim. Voy, buncha chiroyli. Yoqdimi? Rahmat, juda ham yoqdi. Qani ol. Voy, chiroyliligini. Yoqdimi? Ha, juda ham yoqdi. Rosa qidirdim o'zi ham. Senga yarashadi. Yur. Voy, chiroyliligini. Ha, juda ham chiroyli. Rahmat, Yodgor aka. Arzimaydi. Yaxshi keldingmi o'g'lim? Nozik joylarga taqib borasan. Yur. Adolat. Bu sud juda ham cho'zilib ketdi. Biror yo'lini qilib aybsizligimni isbotlashim kerak. Bu yer meni joyim emas. Axir xotinim, o'g'limning holi nima kechadi? Yordam qiling, iltimos Xudo haqqiga yordam qiling. Insonni hayot tarbiyalar ekan. Gapingizda o'zgarish bor. Demak, o'sha hakker siz emassiz. Va siz hakkerni yollamagansiz, shunaqami? Shunday. Meni aloqam yo'q. Sizni kompyuteringizni kim ochib ishlatishi mumkin unda? Qayda? Parol qo'ygandim. Agar kompyuteringizdan bank tizimini buzib kirilgan bo'lsa va pullarni yashirin hisob raqamiga o'tkazilganini hisobga olsak, siz qo'ygan parolni buzish hech narsa emas. Jafar haqida nima deysiz? Jafar. U meni o'rnimni egalladi. Kuchli zarba emas. Kutilmagan zarba insonni yiqitadi. Kutmagan joyimda nomardlik qilib, ta'sischilarga bo'lmag'ur gaplarni aytib, kresloyimga o'tirdi. Balki hammasini uyushtirgandir. Mana bank hujjatlarida yo'q. Mamitda mana yana shu shotga o'tkazilgan pul. 3-4 marta to'g'riladim, bekichga harakat qildim. Etmasam bo'lmaydi lekin. Bizaga kelmagan. Chuqurlashib ketib qolib, ertaga ana ko'ryapsizmi? Endi nima deysiz? Assalomu alaykum Latif aka. Tushunsan? Yaxshimisan? O'tirarsiz balki. Tinchlikmi aka?
Sen bala o'zingdan ketib qolmadingmi? Tinchlikmi o'zi? Nima gap? Nima gap, Jafar? Biz biror bir ishni o'zing hal qila olmaysan-a? Bir narsa bo'lsa Jafar, Jafar, ha? Ey, sendan so'rayapman, nima qilib yuribsan? Men hech narsaga tushunmayman, nima bo'lyapti o'zi? Nimaga tushunmayapsan? Nima gap, tushuntirib gapiring. Tushunmayapsan? Yo'q. Ha? Mana bu qanaqa firmalar, mashinlik firmalar? Ha? Qancha gaplashgansan u? Nech foizi saniki? Latifa aka, sal o'zingizni bosib oling. Qanaqa abjur firma? Jafar, seni xabaring bormi, nima bo'ldi? Men hammasini aytgandek qilyapman. O'zingni go'rlikka solma. Jafar, o'zing tushuntir, nimaga indamayapsan? Ey, Jafarga osilma. Jafarga osilma dedim senga. Do'stligini hurmati bu ishlarni bosti-bosti qildi. Bilasanmi? Agar hujjatlarni to'g'rilamaganda, sen allaqachon qamalib ketgan, kompaniya yopilgan bo'lardi. Tushundingmi? Yo'qol ko'zimdan, bo'shsan. Latif aka, o'zimni kompaniyamdan o'zimni qanaqa qilib bo'shatasiz? Ta'sischi menman, bildingmi? Aka, men tushuntirib beraman. Eshikni orqasidan yop dedim senga. Bu yerda nimadir tushunmovchilik bo'lgan bo'lishi mumkin. Yo'qla! Chaq dedim senga. Biz o'rganib chiqamanda kamchiliklari bo'lsa, yana sizga chut beraman. Baravur, baravur. Rahmat. Hayvon. Yillar sochlariga to'ldiribdi oq. Bugun ajinlarga nazar solibman. Bolamning bo'yiga termulib, eyvoh. Onam qariganin sezmay qolibman. Yillar sochlariga to'ldirib to'q. Bugun ajinlarga nazar solibman. Bolamning bo'yiga termulib, eyvoh. Onam qariganin sezmay qolib. Qachon men onamning qadriga yetdim, bevafo do'stlarga jon fido qildim. Bugun ichimdan ezilib ketdimi, onam qariganin sezmay qolibman. Bugun ichimdan ezilib ketmay, onam qariganin sezmay qolibman. Keldim duoga qaltirab qulochgach bildim, ey onam qariganin sezmay qolibman. Duoga qaltirab qulochgach bildim, ey onam qariganin sezmay qolibman.
çare. Uzun bilen uzun buldum Allah'a. Onun karı yanın sizmey kalıp ben. Yerdeki feriştem, kökteki ayım. Başlandı dilimde kıyamet kayın. Benden gafletten kutkar Hudayim. Onam kargenim sezmey kalıp ben. Benden gafletten kar Hudayım, onam kar yanım, sizmey kalıp ben. Onu vakolatları kandaydı? Mendeki değerli hamma vakolat bor edi. Fakat o o'rinbosar men direktor bo'lganman. Fakat unga shu deyarli degan so'z yoqmadi shekilli. Fitna nayrang uyushtirib kompaniyamni butunlay o'ziniki qildi u nomard. Keyin kompaniyamni qaytarib olaman deb yurgandim. Uyimga militsiya bilan kelishdi. O'shandan beri shu yerdaman. Bu qachon bo'lgandi? 7 yıl evvel. Yok. Siz tushunmadingiz menimcha. Savolni noto'g'ri berdim. İşten ketganingizdan keyin necha kun o'tib uyingizga militsiyalar keldi? Taxminan 2 kundan keyin. Nega oldin tergov qilganimda bu gaplarni aytmagansiz? Mendan hech kim so'ramagan. Bilasiz mi? İnsonning eng katta dushmani loqaydlik. Balki. Loqayd odam nafaqat o'ziga, balki boshqalarga ham zarar keltiradi. Sizni deb ayolingiz, farzandingiz, onangiz qancha azob chekdi. Yaqinda ozod bo'lasiz. Agar gaplaringizga yolg'on qo'shmagan bo'lsangiz. Navbatchi. Assalomu alaykum. Malikjon, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshi, rahmat. Bolalar yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Aziz, oyiz, hammalarga yaxshimi? Ha, yaxshilar. Keling. Haligi
Yoningizga yordam so'rab kelgandim. Nima yo'q? Tinchlikmi? Qamoqdalar. Bo'ldi, voy. Gap so'zi-yu, shunmi ammo? Yo'q, meni qadirdon o'rtog'im, qiyomatligim. Qana qilib uni oilasi ochib o'tirishi mumkin? G'alatimisiz, yuring, uyga kiringlar. Yo'q, eshigingiz ham qulf ekan. Uyga kirmayman. Ayolingiz ham yo'q ekanlar. Shunga kakras onasiga jo'natdim. Yuring, kofe ichib, ikkalamiz bemalol bafurcha. Hech kim xalal bermaydi. Yo'q, ertaga ishxonangizga o'ta qolaman. Zaramiz bor, zo'rimiz yo'q. Xohishingiz. Ma'lum bo'lmasam siz ertaga ishxonaga o'ting, bafurcha o'tirib gaplashib hal qilamiz. Xo'p, Malikaxon. Xo'p. Mana, ertagacha. Yaxshi dam oling. Yodgor aka, qiynalmayapsizmi? Bizdan xavotir olmang. Oyjon ham yaxshilar. Faqat sizni sog'inganlar. Biz ham sog'indik. Xatingizda yozganingizdek, farzandimizni ismini Islombek deb qo'ydik. Sizni intizor bo'lib kutyapmiz. Oxirgi sud jarayoniga bora olmadim. O'sha kuni ishxonada navbatchi edim. Ruxsat ham berishmadi. Dam olish kuni siz ishlayapman. Oyligim ko'proq bo'larmikin deb. Bir ikki kundan keyin dam olmoqchiman. Sizni ko'rgani boraman. Ko'rishguncha. O'zingizni ehtiyot qiling. Ey, hech qanaqasiga ajrashganman, tinch qo'y. Assalomu alaykum. Hozir o'zim qo'yaraman. Assalomu alaykum, Malikaxon. Keling, keling, o'tiring. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Keling, o'tiring, bemalol. Uydagilar yaxshimi? Bolalar yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. Yaxshi kelyapsizmi? Yoningizga yordam so'rab kelgandim. Jafar aka, bizni ijaraga chiqazib yuborishdi. Bir yildan beri ijarada yashaymiz. To'g'risi, ahvolimiz yaxshi emas. Shunga iloji bo'lsa, yordam qilsangiz. Yodgor akam chiqsalar albatta qaytaradilar. Do'stlarining ichida sizga ko'proq ishongandilar. Shunga haddim sig'ib yordam so'rab kelgandim. Tushunaman, tushunaman. Ha, Yodgor, Yodgor. Yodgor yaxshi ish qilmadi, kelin. Unga nima yetmaydi, tushunmayman. Yegani oldi, yemagani orqada. Hamma narsasi bo'lsa, mashina, uy, joy, mol, dunyo, hamma narsasi bor. Bilmayman, nima yetmaydi. Uning ustiga xurqodi ayoli bo'lsa. Yodgor akam hech qanaqa ayb ish qilmaganlar. Ularga tuhmat qilishgan. Malikaxon, tushunaman, erizyonni olas. Lekin men sudyalar bilan gaplashdim, tushuning. 15 yil beramiz deyapti, 15 yil. Siz 15 yil ichida qarqiz bo'lmoqchimisiz? Shunday gulda yoshligingizni bitta yodgorida o'tkazib yubormoqchimisiz? Menga qarang. Sizga eng zo'r maslahatim, boshqatdan turmushga chiqing. Men hech qachon bunaqa qila olmayman. Farzandim boshqa insonni dada deyishini hech ham tasavvur qila olmayman. Menga qarang, Malikaxon. Ba'zida bu hayot zarbalariga qarab chidab, to'g'ri yo'l tanlash kerak, to'g'ri qaror chiqarish kerak. Siz yordam so'rab meni oldimga kelib juda ham to'g'ri ish qilasiz. Sizga bitta gap aytaymi? Men
qodirimla ajrashdim. Siz menga ergeting, men sizni baxtli qilaman. Siz haqiqatda malika qilaman. Hech narsaga muhtoj bo'lmaysiz. Yeganingiz oldingizda, yemaganingiz orqangizda bo'ladi. Nimalar deyapsiz? O'ylab gapiryapsizmi? Men doim o'ylab gapiraman. Mana menga qarang, shoshmang. Men doim o'ylab gapirganman. Mana so'zimni isbot sifatida hozircha mana xarajatlaringizga yetadi, olib turing. Yetadi. Menga qarang. Agar siz taklifimni ko'rsangiz, ikkalamiz mazza qilib yashaymiz. Hech narsaga muhtoj bo'lmaysiz. Men siz malika deb olib yuraman. Nima bu? Meni narximmi? Yo'q, endi unaqa deysiz, malika xon. Pullaringiz boshingizda qolsin. Hali o'zing yonimga olib kelasan. Qaysar, qaysar. Yashamoqchisiz. Dushmanlaringizdan o'ch olasizmi? Yoki to'g'ri hayotni tanlaysizmi? Yo'q. Yo'q, yo'q. Men hech kimdan o'ch olmayman. Men bu yoqqa qasos o'ti bilan yashamoqchi emasman. Men bundan bu yoqqa faqat ona jonim uchun yashamoqchiman. Bilasizmi, men mana shu 7 yil ichida juda ham ko'p pushaymon bo'ldim. Onamni juda ko'p norizo qilganman. Bismillah, Rahman, Rahim. Namuncha xomursan bolam. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yo'q-yo. Ertaga juda ham katta bir tender bo'lyapti. Menda bo'lsa, yo'l kerakam pulim yo'q. Mana shu ahvolda yashab turib pulim yo'q desam, kim ishonadi menga? Oxirgi paytda umuman ishlarim faqat orqaga ketyapti. Voy bolajonim, siqilmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men hozir. Xo'p. Hamma narsaga pul kerak baribir. Bolajonim, mana bu pulni-chi? Men nafaqamdan yig'ib qo'ygan edim. Shu pulni ishlata qo'ygin bolam. Siqilib yurmagin jon bolam. Ol, ishlat shu pulni. Ey rahmat oya. Zo'ru. Hammasi menga mi shuni? Ishlata qo' bolam. Yaxshi ham siz borsiz oyijon.
Mayli, sıkılma bolam, işlete kal. Sağ bo'ling, oyi. Voy, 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 bolam, voy. Nima bo'ldi, oyi? Kuydirib oldim, qozonga tekkizib. Voy. Ehtiyot qilmaysizmi? A ko'zga qarash kerak, oyi. Voy. Men tez borib ishlarimni bitirib kelay. Ha. Kech bo'lmasin. Mayli. Ertaga tenderda bir ikkita rejalarim bor. Ha. O'zingizga qarab o'tiring, oyi. U bir yordam kerak bo'lsa, mana qo'shnimizni bolalarini chaqirsangiz, yordam beradi. Men ketdim. Ehtiyot bo'lgin. Ha. Mana shu qog'ozlarga uchta imzo qo'yib bering. Nimaga? Xo'p, mana. Ana endi hammasi to'g'ri bo'ldi. Yana sudga borasiz. Agar ko'rsatmalaringiz bilan dalillar to'g'ri kelsa, bu safar suddan beayb inson bo'lib chiqasiz. Nima? Aytgancha, ertaga sudda ko'rishamiz. Tabriklayman. Yodgor Mirabdullayev. Siz bugundan ozodsiz. Sizga qo'yilgan hamma ayblovlar olib tashlandi. Hayotingizni hech qachon hech kimga barbod qildirib qo'ymang. Onangizni duosini oling. Omad. Rahmat. Dan xato yomonlaydilar. Uchragan kimsaga yomonlaydilar. Senga omad kelsa tutarlar motam. Yiqilsang bayramdek nishonlaydilar. Kerak bo'lsang darrov toparlar, lekin ishing tushsa bir-bir qocharlar sekin. Kerak bo'lsang darrov toparlar, lekin ishing tushsa bormi qocharlar sekin. Yelkangga ortishib g'ibatlar yuki, yiqilsang bayramdek nishonlaydilar. Yiqilsang bayramdek nishonlaydilar. La la la. Tashvishingiz yo'q bu hasaddan o'zga. Yiqilsang bayramdek nishonlaydilar. Yiqilsang bayramdek nishonlaydilar. Pulma pul qo'lning kiri deydilar. Pul uchun bir-birin go'shti yeydilar. Oyog'idan chalmay yasholmaydilar. Yiqilsay bayramdek nishonlaydilar. Yiqilsay bayram.
izlep koymazlar yolum gezar deyip Ahad kayyum degen bir şair bar deyip Bir izlep koymazlar yolum gezar deyip Sardardık kadırdan bir dostum bar deyip Mening davrim keldi bizning bozor deb Yiqilsang bayramdek nishonlaydilar Yiqilsang bayramdek nishonlaydilar Yiqilsang bayramdek nishonlaydilar La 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 Oğlum. Katta bo'lib qopsan oğlum. Kim ekan bola? Yodgor. Oyijon. Bola jonim. Bola. Oy. Meni kechiring. Xudoga shukr bola jonim. Didoringni ko'rmay o'tib ketamanmi deb o'ylovdim. Bola yig'lamang. Boshqa yig'lamaysiz. Yodgorim bola jonim. Endi sizga xizmatingizni qilaman. Ko'z yoshingizni oqizmang oya, hech qachon. O'zim o'rgilay bola jonim. O'zim yodgor. Siz meni dadammisiz? Ha, bola jonim, seni dadang. Dadang keldi bolam. Jonim bolam. Yur bolam. Yur oqa. Canım bolam. Oğlum, endi qas, alam, qasos degan narsalarni chi umuman xayolingdan chiqarib tashlagin. Xo'pmi? Xo'p, oy. Lekin bilasizmi, ularni gunohlari o'ziga tegishli. Men shunchaki o'zimizga tegishli bo'lgan narsani qaytara olmasam bo'lmaydi. Sizni uydan chiqarib, kvartirada o'tirishga majbur qilganlar. Hisobini berishlari kerak, qara. Uy otamdan qolgan yodgorlik, oyi. O'sha uy senga otangdan qolgan yodgorlik bo'lsa, otangdan menga sen yodgorsan bo'lam. Iltimos, boshqa o'sha odamlar bilan ko'rishmagin bo'lam. Hayotda shunday yashaginki, seni sotgan do'stlaring sen bilan yana do'st bo'lishni orzu qilishsin. Aytganlarimni qila qo'ygin jon bo'lam. Xo'p, oya, siz uchun bundan buyog'iga nima desangiz xo'p deyman. Lekin siz yerdagi farishtasiz, oya. Boringizga shukr. Oh, bola jonim. Kelinim, sen yo'g'ingda shunaqangi mehnat qildi, asti qo'yaverasan. Biram mehribon, biram chaqqon, mehnatkash. Ham qizim, ham kelinim bu mani, bola. Uyaltirmang, oyijon. Yodgor akam ishlagan paytlari erkalanib,
Hiç narsani o'ylamay o'ynab kulib yurganimni eslasam uyalib ketaman. Oy bola jonim, ey o'zimni mehribonim. Endi xudo xolasa hammasi o'z iziga tushib ketadi bola. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ish topaman, hammasini o'zim yo'lga qo'yaman. Iloyo aytganing kesin bolam. Sog' bo'lgin. Alo, ya yaxshimisan? İşlerin yaxşı mı? Nima gap? Yaxşı mısan? Yaxşı, az. Yodgar akasi, qalaysiz? Rahmat. Dinchmisiz? Ko'rinmaysiz aka. Yuribmiz. Nima xizmat aka? Senda ishim bor edi. Aha, eshitaman sizni. Ish qidirib yurgandim. Ish? Ha. Tirik qirikdami? Tushmadim uka. Ha, oyoq kiyimingiz chiroyli ekan deyman aka. Xullas, shoshilib turibman akajon. Yo'q ish. Sog' bo'lasiz. Farhod. Assalomu alaykum, Yodgor aka. Qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Qalaysan o'zing? Zo'r, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Nimaga bu yerda turibsan? Ha, o'zim ozgina ish bilan shu uyga ketmoqchi edim. Tinchlikmi? Nima gap? Ha, ozgina ishlarim yurishmay qoluvdi-da. Qani yurchi, ish bor. Aka, yo'lingiz tekshiryapti-ku. Qo'yur. Yur. Sen o'zi qidirib yurdim. Bir maslahatli ish bor. Yur. Rahmat aka. Xo'sh. Qizim. Xo'sh qizim. Mana shu korxonada ish boshlaysan. Xudo xolasi hozir. Alo. Assalomu alaykum, xo'ja. Yodgor qamoqdan chiqibdi. Yodgor? Ha, Yodgor. Yodgor chiqibdimi? Ha, aka. Unda ertaga uni topib, mana oldimga olib kelinglar. Haligi xo'ja, oxirgi marta haydab solganingiz kelmasa-chi. Yodgor yaxshi bola, odobli bola. Tushunadi u hamma narsani. Tushunarlimi? Tushunardi aka. Xo'p. Dada, Yodgor degan odam kim? Qizim, endi qisqasi. Nima desa bo'ladi qizim? Kerakli paytda shunaqa odamlar ham bo'ladi-da. Endi keyin hamma narsani o'zing tushunib olasan. Unda uzr so'rang, dadajon. Sizga aql o'rgatmoqchi emasdim. Gaplarimdan xafa bo'ldingizmi? O'zim mana qizim. Sen bilib gapirsang ham, bilmay gapirsang ham haqiqatni gapirasan. Chunki sen otangga o'xshagansan. Yodgorni chiqqani yaxshi bo'ldi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qani, yur. Yigitlar, mana bu yerdagi joylar bo'shab qolibdi, to'ldirib qo'yinglar. Hop, hop. Ha, biror, yaxshimisan? Ye, o'zlari-ku Yodgor boy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Shu yerdan o'tib ketayotgandim. Bir kirib o'tay dedim. Yaxshi qipsan. Eshigingda ishchi kerak deb yozib qo'yibsan. Ha, e'lon yopishtirgandim. Ishchiga juda ham muhtoj joyim yo'q-ku. Lekin shu xaridorlarga muomalani tushunadigan bir qiz kerak.
Şu sotuvçi erkek kişi bo'lsa bo'lmaydi mi? Yo'q, qiziqmisan? Yuk tushirishga bolalar yetarli. Yo, biron tanishingizga kirgizmoqchimisan? Yo'q, ish yo'q, hozir yuribman, hozir. Qiynaldingmi? Ha, endi bilasan-ku. Ke, unda senga mendan yordam bo'lsin. Mana shu karobkadagi shirinlikni olib ket. Bolalar, shu boladan pulni olmanglar. Hop. Bu nima qilganing o'rta? Shart emas. Pulim bor. Rahmat yordaming uchun. Menga ish kerak edi. Gaplashamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Namun chaqib ketdi. Qancha bo'ldi yopilganiga? Idish tovog'i yuvaman-ku. Hamma ketishini kutib, shunga... Yur, kech qoldik. Ish topmadingizmi hali? Yo'q, qidiryapman. Men ishxonamda ishlasangizam bo'ladi. Xo'jayinimiz agar siz ishga kirsangiz, xursand bo'lardilar. Jon-jon deb ishga oladilar. O'ylab ko'raman. Oylik yaxshimi? Yaxshi. Har holda sizni oddiy ishchi qilib olmasalar kerak. O'ylab ko'rish kerak. Mumkinmi? Ke. O'tir. Yodgor. Senga o'sha kuni ham tushuntirgan edim. Jafarga sen chiqqaningga qadar muhlat bergan edim. Alo. Bo'lat, faqat assalomu alaykum. Jafar. Abi. Qattasan? Savodda tekshirdim. Korxonangga kelgin. Tinchdingmi? Men xonangda o'tiribman sen. Hop, hop. Xonangda o'tiribman, tez kel. Tushundim, hop bo'ladi, hop, hozir bo'l. Yodgor, o'tir. To'g'risi hamma dalillar senga qarshi edi, Yodgor. Men seni uyini kaltini olganimni sababi ham kamomatlarni to'ldirish uchun edi. Lekin uyini birovga berganim ham yo'q, sotganim ham yo'q. Assalomu alaykum, shef. Bo'z chaqirtirmidingiz? Ye, yodik. Qalaysan? Yaxshi. Ha, keldingmi? Ha, bo'z tinchlikmi? Bu narsa nima, Jafarbek? Tak, bu xosh bu. Xosh. Ha, bu yodgori kirdikorlardan iborat hujjatli? Anu soxta firmalar bilan tuzilgan shartnomalar? Afshurlar, hamma qilgan ishlari? Mashinalar bilan qilgan shartnomalarda ko'z bo'yamachilar bilan. Shunaqa degan. Xabaringiz bor edi-yu, bo'z? Ayyo, xabarim ku bor. Sen ham mana bu narsalardan xabaring bormi, yo'qmi? Bir ko'rib berchi buni ham. Ha, bu juda o'xshashmi?
O'xshash juda ham Jafarbek. Bu Yo, Latifaga sen marazni deb Yodgor 7 yil qamoqda o'tirdi. Bu siz tushuntirib beraman hozir. Yodgor, men hech kim sezmaydi o'ylaganmiding? O, bola, men biznesga bir tumalab kirib qolmaganman, bildingmi? Noldan boshlaganman. Latifaliyevich, siz siqilmang, men tushuntirib beraman hammasini. Tuya to'ydi, fil to'ydi, sen to'ymading odamzod. Yo'qol ko'zimdan, Jafar. Eshityapsanmi? Ko'zimga ko'rinma, yo'qol. Mashinani kaltini qo'yginda ket. Oxirgi tiningacha olib, qamoqxonaning eng oxirgi kamerasiga tiqaman seni. Ey! Bo'ldi, jonga tegdi. Olsang, ishingni olasan. Jonim momiysan. Ey, bunaqa yer bilan bitta bo'lganda o'lganim yaxshi. Meni g'ururim bor, xo'p. Hali malsan boshingga shunaqa kullarni solamanki, o'limni orzu qilib qolasan. Qo'rqib ketdim. Ey, menga qara. Qo'lingdan kelganini qil, tushundingmi? Evet. Gel tashab ket. O'z shunaqa ekanda, kerakli odam bunaqa payt kelganda kerak emas bo'lib qolar ekanda. Endi esi yo'qol. Mana bu uyingni kaliti. Mana bu esa qaytadan ishga qabul qilinganing haqidagi hujjat. Xo'sh. Nima deysa? Endi avvalgi xatolarimni qaytarmaslikka harakat qilaman. Uyini qaytarib oldik mana. Zo'r bo'ldi. Otamdan qolgan uy o'zimizga qaytdi. Bo'la jonim. Ilohim ko'rgan kechirganimiz shu bo'lsin bo'la. Yomonlarning yuzini teskari qilsin. Tuproq olsang oltin bo'lsin. Baxtimizga sog' bo'ling. Sizdi oyim qiz tergov qilishni bilganimda olib kelishlari shart emas edi. Chaqirsiz, o'zim ham kelardim. Xo'sh. Jafar Alimardonovich. Sizga shunday murojaat qilishlariga o'rgangan ekansiz. Yo'q, nega endi? Siz uchun oddiygina Jafaram bo'lishi mumkin. Menga qarasingmi? Boshimni qotirma. Men betingda 2 kun ham qolmayman. Achiqqandan keyin bo'lsa. Xotiram zo'r. Meni kimligim bilasan-a? Indamay ketmayman. Hammasini hisobga olib gaplash. Xo'p, kimligimni unutib qo'yma. Sizda kelani ko'pini ko'rganman. Ko'p ham katta ketmang, janob oliylarim. Men sizga singil ham emasman. Oyimcha ham emasman. Xohlagan muomalangizni qiladigan kotibangiz ham emasman. Kechagi kunni qanday o'tkazganingiz bugungi kunda aks etadi. Bugunning aksini ertaga ko'rasiz. Hurmatli gumonlanuvchi, men savol beraman bu yerda, siz javob berasiz. Boshqa variantingiz yo'q. Javoblaringiz sudda yordam beradi yoki aksincha? Ko'ramiz.